yaratdılar. Her zaman bu maşinam duradı. Şerigim beni, gaplaşıp yuramız. Bize de online hayat devam etdi. Uylarda menga mana shunaqa sharoit yaratilganlar. Shonaslan bitta qo'lda qilaman. Pasyonkada yomon tushdi, yiqilib tushdim. O'shanga mana tushdim, og'riyapti hozir. Siz deb ochalishni o'rgandingiz. Hayotimni bog'lamoqchi bo'lgan insonim qanaqa bo'lishini men o'zim bilaman. Seriallar jangga. Barak bo'layim mi yoki suvotlarimi? Ronaldo bo'layim mi yoki Messi? Kim bu senam? Gol ursam bo'ladi. Zapalku. Biz shunchaki ko'rishib qoldik, amir. Ha, 145 qismdan biri sizlar shunchaki ko'rishib qolaverasiz. Sen bizni poylab yuribsanmi yoki kuzatib yuribsanmi, amir? Xotinjon. GPS o'rnatgan. Mengami? Yo'q. Million jamoasiga kirishim bu tasodif bo'lgan. Ko'pchilik ishonishmaydi. Kasting orqali o'tganmansam ishonishmaydi. Lekin ishonasizmi, chaqirishgan meni Nig'mat degan tanishim bo'lgan. Durdan million kasting qilyapti. Faqat kasting qanaqa? Hammaga emas, tanish bilish, tanigan aktrisalar bo'lsa, o'sha o'zing bilgan talantlar bo'lsa chaqiringlar deb Davronga shunaqa degan ekanlar. Keyin menga telefon qilishgan millionga kastingiki, men hayron bo'ldim. Millionga mana deganman. Endi o'tdi. Baribir juda ham mahoratli qiziqchilar, maxq qiziqchilik qilmasam millionni umuman tushmayman. Endi rol o'ynashim mumkin, lekin qiziqchilik qo'limdan kelmasdi. Keyin ikkilanib, mayli boraveray, qani deganman, borganman. O'sha millionni o'sha 4 ta komandasidagi a'zolari kasting qilishgan. Davron aka o'shda bo'lganlar, menga rosa shartda berishgan, ana sırazı o şarttan bu şartki, bu şarttan bu şart. Tez otadigan şartla berişken. Dodurab qolganman, lekin harakat qilganman, o'zimni bosib kirayotganimda shunaqa deganman. Turdan, o'zingni bos. Sen shotdan o'tishing kerak deb kirganman. Keyin rossa harakat qilganman. Eng asosiysi uyatdi, shunday anu qilib, juda ham o'zi uyalchi qiz bo'lganman. Ishonasizmi, bitta sherni eplab et bera olmasdim kollejda. Keyin bilmadim, nimadir balkim tez o şarttan bu şartga o'tib ketganimgami, balkim o'zim ham xushchaqchaq qizligimgami Davronnikiga yoqqan kasina o'tib ketganman. Konsertga 20 kun qolganda meni chaqirishgan. Kasina o'tdingiz deb. Ursam bo'lib ketganman, to'g'risini aytsam, ishonmaganman. Bu narsaga hech kim ishonmagan, даже oyim ham ishonmaganlar. Sanmi? Sen millionda chiqasanmi deganlar? Ha, men o'timman deganman. Keyin borganlar, Davronnika bilan ko'rishganlar, qizingiz shu o'tdi millionga desalar, oyim bu bitta sher aytib bera olmaydi, bu qanaqa 8 millionga chiqadi, hazil qilishib bilmasa deganlar. Keyin Davronnikiga aytganlar, xotiromi o'zi bizdagi qizlarni ham biz o'zimiz tarbiyalab o'rgatganmiz, qizingizdan undan ham zo'ri chiqadi deb. Keyin komandaga shunaqa qilib qo'shilib ketganman. Bitta konsertda chiqqanman, lekin ikkinchi konsert boshlanishigacha ham komandada repetitsiyada bo'lganman. Konsert boshlanishiga yaqin konsertga chiqmaydigan bo'lganman. O'zi millionga chiqmasligimga sabab birinchi o'rinda baxt, ya'ni inst o'qirdim, rektorim ruxsat bermagan, haydalib ketishimga sal qolgan. Yo inst, yo komanda tanlash kerak bo'lgan. O'shanda albatta instga qiynalib kirganim uchun o'qishni tanlaganman. Keyin o'zi uyimdagilar ham ko'p qarshilik bo'lardi. Shuncha hazillarni qanaqasan aytvossan? O'tda endi o'zingiz bilasizlar qanaqa hazil bo'ladi. Sen aytyapsan shu gapni hazilni deb birisi urishib berib gap eshitib, keyin adam yo deganlar uchun sekin o'zimni yo'nalishimda ketganman. Urishib chiqib ketmaganmiz, bir-birimiz bilan qarshi bo'lib ajralib chiqib ketmaganmiz. Komanda bilan haligacha yaxshiman. Bu narsalar bo'lsa taklif qilib turishadi, gaplashib atnishamiz. Yaxshi, ko'pchilik o'ylaydi, urishib chiqib ketgan yoki haydab yuborishgan, unaqa narsa bo'lmagan. Kelishuv asosida yaxshi qolinglar, yaxshi qolinglar bo'lib chiqib ketgan.
Uzunmusunuz? Yaxşı yürüpsiniz mi? Anlıyorum. Yaxşım uyduğuyla kalması. Xudoga şükür, rahmat. Xudoga şükür. Ayalım ben. Kural uyda kalmışken beliyor. Sıramakta. Rahmat. Görüşüpte. Ya ula işler var iken kemadılar. Bizler yukarı geliyor iladık. Biliyoruz. Aslanımız bir gitiramız da kızlarına bir tarafı doğru. İkinci parçam. Erkek ay parçamız. Bazı apam kutlamız. Ama çıkan haberleri yok diye. Anne kaç maç? Anne apa. Bir tane küçük intay olsun. Ota-onasini hurmat, izzat qilib shularga xizmatida bo'lib, hamisha o'rtamizda mehr oqibat yo'qolmasin. Hamisha yaxshi kunlarda, xursandchilik kunlarda ko'rishib yurishlik nasib bo'lsin. Alloh akbar. Shart bo'ladi. Ota-chikan kim bandagi qisinga Qachon keldilar oyizlar? Kelgan ekan men ishdan kelsam. Mazalari yo'qmi? Sen mazal olmadın. Şimdi hazır yok durayım. Kogarlı ya? Şimdi parmaları kaçırıyorum. Görüşüp de mi? Biz Nurdona bilan yoshligimizda ko'p urishardik. Daha turmushga chiqadigan paytda ham urishib qolardik. Sababi xarakterimiz bir xil bo'lgani uchun bo'lsa kerak. Urishib, arazlashib yurmasdik. Prosta gaplashardik, yana qishni ko'rmagandek gaplashib ketardik. Aktrisalikdan tanlaganda bilmadim, unda qarshi ham bo'lmaganmizni, uni qo'llab ham quvvatlamaganmizni, oyim ko'proq qo'llab-quvvatlaydi. Chunki oyim xohlagan aktrisa bo'lishini. Mening kasbim yurist. Yuridikani bitirganman. Hozir avtoyo'lda ishlayman. Yo'llar byurosida ishlatuvchiman. 3 yildan beri ishlayman. Kasbim odam xohlaganlar ko'proq yurist bo'lishimmi? Vaqti kelganda afsuslanganman ham, o'qishni bitirganimda, ish topa olmaganimda siz xohladingiz yurist bo'lishimni deb. Yo'q, hozir kosta emasman. 3 yildan beri bitta ishda ishlayman. San'atga qiziqaman, lekin unaqa darajada uni ishim deb anaqa ketmayman. Durdona chiqqan rollarni har doim kuzataman. Bir xillada o'tkazib yuboradigan vaqtlarim ham bo'ladi, televizor kam ko'rganim uchun. Hamma rollarni yaxshi o'ynaydi deb o'ylayman, endi singlim bo'lgani uchun emas. Ana yomon rollarni o'ynasa yoqmaydi bir xillada. Juda ham ana yengil tabiat qizlarni o'ynashadi-ku, o'shanda yoqtirmayman. Durdonani yoqmagan rollarini men bir roling yoqmadi, ilmamnaqa o'ynama deb aytmaganman-ku. Ana
qaysir klipda, qaysir joyi yoqmasaylik kinoda, mana bu joyida g'alati chiqibdi deb aytgan malik. Lekin o'zi xafa bo'ladi bir xillarda aytsa. Ko'proq biz emas, oyim aytadi. Rollari mamtida yaxshi emas, lekin mamtida yaxshi, shunaqa qilgan deb. Yana chiqishini xohlardi millionda, o'zi xohlamadi. Bu yog'iga chiqmayman deb. Millionda chiqmasligiga sabab menimcha misol uchun endi million deganlarni yomon demoqchi emasman, hammasi yaxshi, o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Oxirigacha nima deydi? Bachkana deydimi, ili qanaqa ma'no deydi? Shunaqa bo'lib tanilish xohlamadi deb o'ylayman. Turmush qurishimdan oldin Durdona Qurbonovani opachaligini, opachasligini bilmaganman haqiqatan. Oradan vaqtlar o'tgandan keyin tanishganimdan 2-3 oydan keyin bilganman. Menga masalan singillari aktrisalik hech qachon chiqqaniga rol o'ynamagan. Nima ayolim o'zini hurmat qilib, o'zini yaxshi ko'rganim uchun oilada unaqa aktrisa borligiga hech ahamiyat bermaganman, o'zimni yaxshi ko'rganim uchun. Durdona bilan ayolim birinchi tug'ilgan kunida tanishganman. Shu sovg'a borganimda ayolim ko'chaga chiqqanda birga chiqishganligini ko'rganman. O'shanda tanishganman. Rollarini aslandan kuzatmayman. No, lekin o'ynagan kinolarini sekin asta ko'rib bordim. Yo, yaxshi, hammasi. Aslandan Instagramda kuzatib boraman. O'zi bu hovlida, nariy tarafda hovlisi joylashgan. Bu yerdan ham ish ochib qo'yishgan. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Og'ir bo'lmaydi-ba? Yaxshi yurgan. Og'irlashmang. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Kelinglar. Yaxshi o'tiringlar. Kim bilan? Ikkita. Bo'pti. Bo'pti. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Rozalar yaxshi kutib olinglar. Bo'pti, pacha. Qapki solib qo'ydingiz. Qardan bu mashinam yuradi. Sherigim meni gaplashib yuramiz. Boshqa qatta oyim qursinaga deydilar. Kelinglar o'tiraylik, ketdi. Kech shunaqa vaqtli turib, syomkaga kelganmisizlar? Ertalab 7 dan. Assalomu alaykum. Ko'pincha syomkam ertalab mana yo'l paytida ko'proq yugurgani kelaman, ya'ni o'zim har doim yolg'iz qolib, miyalarni dam oldirib qolishni yaxshi ko'raman. Asosan shunaqa vaqtliroq, odam kamroq paytda chiqishga harakat qilaman, shu odamlarning e'tiborini tortmaslikka. Endi ertalabdan turib shug'ullansa bu sog'liqqa foydasi juda ham katta. Ham syomkada ko'p o'zi yugur-yugur bilan yurganimizda charchab qolmaymiz, o'rgangan bo'lamiz va ertalabdan anu miyalar, kayfiyatlar a'lo darajaga chiqadi. Sizlarga ham tavsiya qilaman, shunaqa ertalab sayr qilib, toza havoda vaqtlidan yugurish tavsiya qilaman. Shunaqa vaqtli chiqib, toza havoda shunaqa yugurib turish sog'liqqa juda ham katta foydasi bor. Kayfiyatga ham katta foydasi bor. Va ota-bobolarimizning gapi bor. Ertalab tursa baraka beradi deyshadi. Barakani ana shu yerdan yugurib terib yurmiz. Xullas, sog'liqqa foydali o'rtoqlar. Sizlar ham chiqib, biz bilan birgalikda yuguringlar shunaqa. Mana operatorlarimiz ham yugurib sog'liqlariga foyda qilishadi, to'g'rimi? Ana, qo'rqdim. Yuguramizmi yana? Yo, charchab qoldinglar. Ketdi, yuguramiz.
Endi hozir roza payti bo'lgani uchun unaqa ko'p yugura olmayman. Chunki bu katta kuch talab qiladi roza paytida ayniqsa yugurishga. Shuning uchun hozir faqat shunaqa mashqlardan foydalanib turamiz. Agar sizlarning ham xohishingiz bo'lsa, shunaqa ertalab soat 7 dan turib men bilan birga shug'ullanishingiz mumkin. Hozir e'tibor bergan bo'lsangiz o'zi boshlig'i hamma joylarda shunaqa ochiq maydonligi shunaqa narsalar o'rnatilgan. Bu juda ham katta qulaylik yaratilgan. Ya'ni zalga borishga vaqti bo'lmagan insonlar aynan shu qisqalarga chiqqanida ham bemalol shug'ullanib ketishi mumkin. Bu juda ham foydali. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Shunaqa ertalab soat 7 dan shug'ullanish. Keyin kun davomida maza qilib, tetik zo'r kayfiyatda yurasizlar. Ko'pchilik o'zi aytadi, nimaga har doim kayfiyatingiz zo'r yuradi, kulib yurasiz. Shuning uchun ayniqsa hozir roza paytida shunaqa ertalabdan shug'ullansangiz, o'zingizga ozishga ham zo'r foyda. Endi mana ozishga anaqam yo'q. Nima deydi? Ana. Ehtiyojim yo'q ozishga. Shunaqa ozg'inman. Endi ozmoqchi bo'lganlarga maslahat. Lekin maslahat. Hay, zarnaq ekan. Bu narsani birinchi marta o'qib ko'rdim lekin. Zalda yo'q bunaqa narsalar. Bu endi o'zbekcha varianti bo'lsa kerak. Lekin oyog'iga rasa zo'r foydasi bor ekan. Xuddi yugurgandek, turib yugurgandek bo'lmoqmi? Mana ertalabdan odamlar kelishiga tayyorgarlik ko'rib, mana ishchilar o'tlarni chiroyli qilib qo'yishyapti, gazonlarni. Demak, vaqtli turgan faqat men emas ekanman. Men yolg'iz emasman, deydi. Mana qarang, tabiatni tomosha qiling. Mashq qilamiz yana. Agar zalga chiqsangiz, bunaqa narsalarni ko'ra olmaysiz. Men o'zim ozg'in qiz bo'lganim bilan kuchim ko'p shunaqa. Ana. Ishonasizlarmi, bitta qo'lda qilib beraman. Ana. Shunaqa. Qazil qilib sizlarni ozgina kayfiyatingizni ko'targim keldi. Endi shug'ullanamiz yana. Kada noto'g'ri harakat qilganimga qo'lim yomon tushdi, yiqilib tushdim. O'shanga mashdim, og'riyapti hozir. O'shanga doktorga keldik. Lekin bu yerda ovozlardan odam qo'rqar ekan bari. Yotdim. Sardor aka. Qanday qo'yib yubordingiz? Qanday qo'yibsiz? Mana shu qo'lim bilan tushdi. Yo'q, mening qo'lim tushmadi. Lekin mening tim ortib qo'ydi hozir o'sha. Rahmat. Rahmatingiz. Rahmatingiz bu. Yo, arzimaydi. Ortib qo'yganmiz. Yo, orib qoldi demoqchiman. Faqat mana bu narsa vaqtincha aptekadan kasinka olish kerak, uni olib yuradigan bo'lasiz-ku. Bu yuga surish kerak 2 hafta, 3 hafta davomida. Xo'pmi senim? Lekin mana dorilarni ichasiz.
Artaksan bittadan bir mahal çaz 10 gün arka alır için. Septi bittadan 2 mahal 10 gün artıklıdan kaytar için. İki taraf gel 2 mahal 10 gün sonrasız. Hop, rahmet. Bize. Fakat kolda asıl bir şükürün. İki haftadan, iş yapmasın. İki hafta mı? Evet. Mağlam sağlayınlar, sürekli. Madem en azı bu iki hafta. Bu ne akıl boydan ise ne azı? İki hafta takıp yürüyün dedi. Cek iki hafta mısın? Bir hafta da içip de şey kalım ha? Tamam, telefonu kalıp yetip koyayım mı? Sürtür asla. Azı bar almayayım sen yine kek. Ne akıl bu ama? Boyla koyun ya, oynamıyorsan ne akıl? Erten gitse yon kalanıya bundan atmayı tutturamız mı? Pancalar mı? Erten yine kalanıyız de ki. Kozodan aktrisa kelgan. Yo, men syomka bugun mas suramanda, ertaga. Yo, bugun mayli, hozir men aytaman, tushuntiraman sizlarga, lekin ertadan aytolmayman. Men bitta mana maz yozibdi-yu. Mazlarni surib chiqamanda, ertaga yechib o'ynab turaman. Nu, chida berar. Agar jayani bo'lib ketsa, taqib olamanda. Chunki Qozog'istondan kelgan qiz ketish kerak-ku. O'shada. O'zi ertaga bir kun berilgan. Buni shunaqa qilamiz, ketdik. Olayın hayotga çıkış qanaqadir yengilik bo'ldi. Çünkü ben aldan ham aytganman, Instagram'da hayotimni yoritgan bo'lsam, bir 5%ini mi yorataman. Unaqa har borgan joyimmi, har ko'rishgan odamimmi, hech qachon qo'ymayman. Unaqa istoriyada ham hayotimni juda ham ko'p qo'ymayman. Oilamni, yaqinlarimni umuman ko'rsatmayman. Online hayotda shu narsani ko'rsatish kerak bo'ldi. Ya'ni oilammi, yaqinlarimmi, qayerga boraman, kim bilan qanaqa gaplashaman, aslida qanaqaman. O'shalarni ko'rsatish kerak bo'ldi. Bu harakat qildim, boricha ko'rsatishga. Bu qiynalgan taraflarim ham bo'ldi, chunki ko'rsatmaydigan joylarimni ham ko'rsatishga to'g'ri keldi. Boricha ko'rsatishga to'g'ri keldi. Sir tutgan narsalarimni aytishimga to'g'ri keldi. Qatlaga boraman. Qatlada nimalar qilaman? Bo'sh bo'lganimda nima qilaman? Ishdan charchaganimda nima qilaman? Hamma narsani ko'rsatishga to'g'ri keldi. Lekin endi muxlislarim uchun qiziq bo'lgan ekan, taklif qilishgan ekan shu narsani so'rashgan ekan, endi ko'rsatishga harakat qildim. Endi qay darajada ular o'zlariga yangi durdonani kashf qilishdi, uni endi ko'rsatuvdan keyin kommentariya kelganda bilib olamiz. Durdona Qurbonovani kelinlik libosida qachon ko'rish degan nasib qiladi. Peshona dedi. Endi bilmadim. Endi 23-ga kirmanman-ku. Xudo xolasa nasib qilganda. Endi hali tayyor emasman-san, bo'lib ketishi mumkin. Endi bo'lishi mumkin-san, bo'lmay qolishi mumkin. Hamma narsa Allohda. Xudo xolasa endi turmushga chiqqanimda o'zim turmush o'rtog'imni ko'rsataman, o'zim e'lon qilaman. Lekin ungacha men yoqtirmaydigan odamlarim bilan hech kim to'yiz bo'ldi, bunaqa bo'ldi, bunaqa mish-mish qilishmasin. Chunki men hayotimni men o'zim bilaman. Men kim bilan gaplashaman? Kim meni idealim? Meni fokusim qanaqa? Men hayotimni bog'lamoqchi bo'lgan insonim qanaqa bo'lishini men o'zim bilaman. Tashqaridagi odamlar voy mos, voy unaqa, voy bunaqa deb kim bilan rol o'ynasam, men bilan o'sha odamni mos qilib qo'yishyapti-da. Bu narsa meni g'ashimni keltiradi. Kimdir bilan rol o'ynadimmi? Voy sizlar zo'r par ekansiz, sizlar bu bilan turmush qurishingiz kerak. Bir haftadan keyin yana boshqa aktyor bilan o'ynab tursam, voy sizlar bu bilan mosda turmush qur. Endi yuz tuzilishi mos ekanda bu albatta bir-biriga mos yoki de meni idealim bo'lib qolmaydi-ku. Men o'zimni idealimmi, men o'zim bilaman. Men o'sha idealimni, xudo xolasa, kelajakda turmush quraman.